Oh, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men har doimgidek Lazbek. O'rtoqlar, bugun biz Sergeli mashina bozoridan sizlarga albatta qiziq bo'lgan Nexia 2, Nexia 1 video obzorini qilamiz. Narx-navolarni qo'ldan keyin chiqaramiz. Iloji boricha do'stlar, dehqondan, arzondan kraskalari zo'ridan chiqaramiz. Xudo xolasa, videoga bittadan like bosib, kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Hammaga rahmat. Patishkada bo'lamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, yana bitta 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili. Ko'rishlaringiz mumkin, oq rangda. Motor Sonus gibridami? Ha, Sonus Tremor, ha, boy. Luks konditsioner, o'rtoqlar, gazlari bor ekan, 3-chi pakalinami? 80-talik 3-chi pakalina gazlari bor. O'rtoqlar, balonlari yaxshi, yangi ekan. Yumshoq balon deyishdi. Mashinaning ichki ko'rinishi, o'rtoqlar, o'zining radnoy rollari. Pioneer magnitofonlar qo'ygan ekan. Xo'p, chexol poliklari bor paka. Gaz yo'q, orqasini bitta ko'rsating. Gaz baloni bor, 90-talik. Zapaskalari. Yurgani qancha dedingiz aka? 128 ming yurgan, ha? Shunaqa. Kraskasi nima dedingiz? Kraskasi chap taraf krilada, eshigi yangi qo'yilgan. Mana bu krilo bilan eshigi almashgan. Krilo sepilgan, eshigi almashgan. Qolgan joyi chi? Joyida. Qolgan joyi joyida. Qancha so'rayapsiz buni? 6200 deyapsiz. 6200 deyapsiz, ha? 6000 bo'lsa berib olasiz. 6000 bo'lsa berib olasiz. Variant o'li ham bormi? Yo'q, variant naqd. Naqdga. O'rtoqlar, naqdga kelishtirib beramiz deyshapti. Mana mashinani ko'rsatdim bir qator hamyog'ini. Mana telefon nomer qoldiramiz. Telefon nomer mana aytaman, 99 lik. 258 6800. Kimgadir yoz nima qilish qiyin bo'lsa, mana bu yerda yozib qo'ygan ekan. Bemalol mana shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aytilgan nomerga. Ha, mana shu aytilgan nomerga aloqaga chiqib, akam o'zi bilan savdoni, qolgan ma'lumotlarni olib olasizlar bo'lsa. O'rtoqlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili, oq rangda. 1.6 donus, ha? 1.6 donus o'rtoqlar. Ko'rishingiz mumkin. 3-chi pakalina gazlari bor, ha? Gazlari bor. Balonlari yangi ekan o'rtoqlar. Ichki salonni ham bir qator ko'rsataman. Ammo oyna tushirib chiqargichlar misrobga. Salon holatlari. Bosib o'tgan yo'li o'rtoqlar 53 ming yurgan ekan. Kraskasi top-toza aka buni? Pravik o'ziniki, hech qanaqa tegilmagan. Alloh yuvo. Kraskasi 100% toza, bemalol o'rtoqlar tekshirtirib olaverasizlar. Narxi qanday aka buni? 8000 bo'ladigan narx. 8000 bo'ladigan narx, ha? Bozor so'radimi? So'radi, 7600 qildi. Bermadingiz. 7600 ga berilmagan chiqdi. Naqdgami yo variant beradigan? Naqdga faqat. Variantga beradigan odamlar bo'lsa, kelishib olsa, men naqd pulni olib chiqib ketaveraman. Ha. Xullas, siz naqdga sotasiz. Ha. O'rtoqlar, aka naqdga deyishdi faqat. Biranta arendator topib, aka pulni berib chiqarib yuboramiz deyishdi. Ma'lumotlarni bir qator ko'rsataman. Telefon nomerlar 93-619-2772 raqamiga aloqaga chiqib olasiz o'rtoqlar. Nexia 2 ni kraskasi tozasidan so'raganda. O'rtoqlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili. Yil oxiri zo'ridan bo'lsin, oxirgi yillardan bo'lsin deganlar uchun oq rangda ko'rishlar mumkin motor holatlarini. 3-chi pakalina gazlari bor, 1.6 donus o'rtoqlar. Balon holatlari o'rtacha. Eshikda shumkalari bor. Ichki salon holatlari ko'rishlar mumkin. Poliki bor ekan, chexol qo'yib olasizlar.
Aka bu gaz balon nechta? 100 talik. 100 talik, ha? Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi eshikda moldingdan pastida bor. Shu tarafdanmi? Ha, zanglaganiga settirganmiz. Eshikda ham burchakda, to'g'rimi? Pastida. Qolgan joyida? Yo'q, toza. Qolgan joyi toza, ha? Bu qancha so'rayapsiz? 8000. 8000, ha? Hali bermagan narxingiz bo'ldimi, yo'q? 7300 qilishdi. 7300 ga bermadingiz. Ondan tipas olsa gaplaşsa bo'ladi, ha? Variant o'li ham bormi yo'qmi? Bo'lar, variant qilib beramiz. Qancha o'li? Boshiga 3000-3500 bo'lsa qolganini variant qilib beramiz. 3000. Ha, 3000-3500 bo'lsa qolganini kelishib gaplashib olaverasiz, ha? Xuddi shunday. O'rta olaman, variantga ham qilib beramiz deydi. Faqat 3000-3500-4000 atrofi puli borlarga. Bo'lmasa telefon nomerlarini qoldirib o'taylik. Mana shu yerda. Sizniki mi? O'rta olaman, ma'lumoti ham shu yerda yozilgan. 98lik 308 48 42 raqamga aloqaga chiqasiz. Aka qolgan ma'lumotlarni o'zi beradi. Mashina idealni holatda. O'rtoqlik yana bitta Nexia 2, faqat yangisidan chiqib qoldi bugun. 2015ga 2016 oq rangda. Bu ham 1.6 donasi o'rtoqlik. Motor benzin. Mashina benzindek, ha? Balon holatlari o'rtacha. Ichki salonni ham ko'rsataman bir qator. Hamma narsa o'ziniki, rabmi? Sergeli aytadi aka. Ha, sizni kuzatishamiz. O'rtoqlar, arqalarni ko'rasa, zapaskalari bor. Mashina ko'rinishi. Aka, bu pravik qancha bo'lgan? 25 000. 25 000 bo'lgan, ha? Qanaqa pravik qaytarilmagan, ha? Halol, ha? Toza. Kraskasi toza, 100%. 25 000 yurib yurgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 9 000. 9 000, ha? 8 000 degan bitadimi? 8 salkam bo'ladi, ha? 8.5 ta tepasiga. 8.5 ta tepasiga bitadi. Variant yo'li bormi? 5000, 6000 pul borga. Gaplashsa bo'ladi, ha? 5000, 6000 puli borlarga gaplashsa bo'ladi qolganini. O'rtoqlar, mashina top toza, hamma yo'q, pravega 25 000. Telefon nomeri aytib olasizmi, aka? 91. 91lik 430. 430 6616. 6616 raqamga aloqaga chiqasiz o'rtoqlar, agar kimgadir qiziq bo'lsa. O'rtoqlar, yana bitta Nexia 2 avtomobili 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Bu nimasi, nimaga kiradi, ha? Stalnoymi? Rangi stalnoy. O'rtoqlar, gazda ustanovka qilingan ekan. 4-chi pakalinami bu gaz? Propan bor. Propan, ha? Propan 4-chi pakalina. Konditsionerlar ishlaydi, ha? Ha, konditsionerlar. Konditsionerlar ishlaydi. O'rtoqlar, balon holatlari yaxshi ekan. Salon holatlari. Idealni turibdi, ha? Ham yo'g'i. Ko'rishingiz mumkin. Aka, bu pravik qancha bo'lgan? 166 000, ha? 167 000 ekan o'rtoqda pravik. Mana propan gaz balonlari ko'rishingiz mumkin. Zapaskalari bor ekan. Mana bu choklarga ham e'tibor berasizlar. Mana kraskasi qanday ekan? Kraskasi mana ikkita eshik qirilgan, konditsioner sepilgan. DTP bo'lmagan, mana ikkita eshik qirilgan. Ikkita eshik qirilgan sababi sepilgan. Sepilgan, videosi bormi? Yo'q, bo'ldi. Qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Tekshirib olaveradi, ha? Tekshirib olaveradi, olaveradi. Kim bo'lsa. Qancha so'rayapsiz aka buni? Buni 7810 aka. 7800, ha? Kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. O'tib berasiz. O'zimiz uchun avaylab haydalgan mashinada u ani. Tirichilik emas. O'zingiz bilan dehqon. Ikkinchi qo'lda. Variant yo'li ham bormi yo'qmi? Variant yo'li. Naqdcha. Kubik to'liq qo'yganmiz, 15 yil chiqadi aka. Ha. O'shaning sababi sotyapsiz. O'rtoqlar, faqat naqdcha ekan. 7800 so'rayapti ekan. 2013 pravigi 167. 167 000. Halol. Telefon nomeri aytib oling.
99'lik 825 825 35 35 95 35 95 rakamiga aloqa chiqarsa faqat realni oladiganlar telefon qilsa o'rtoqlar ha deb bezovta qilib nima qilmasin deyishdi. Realni oladiganlar bo'lsa kelishtirib chiroyli narx qilib berar ekan. O'rtoqlar 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobillar qora rangda, qorasidan bo'lsin deganlar uchun motor holatlarini ko'rsataman. Motor gibrid o'rtoqlar. Mashina benzinda, konditsionerlari bor. Xo'p, balon holatlari bo'ladi o'rtacha. Mashina ichki salonini ko'rsataman. Chexol polik. Poligi bor ekan, chexoli. Chexoli bor ekan, poligini qo'yib olasan, o'rtalar yaxshisidan. 5800. Aka, buni pravigi qancha? 200000. 100000 bo'lgan-a? 200000. 300000. O'rtalar 300000 pravig bo'lgan. Kraskasi qanday ekan buni? Krilyoda eshigida ikkita kalinkasi. Kirillo eshigida ikkita kalinkasi. Suyagi butunmi? Suyagi butun. Qancha so'rayapsiz? 5800. 5800 so'rayapsiz. Kelishtirib berasiz. Faqat naqdmi yo variant bo'lgan? Naqdmi. Telefon nomeri aytaman. 77-lik 009 0712 0712 raqamiga aloqa chiqarasizlar o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa albatta. O'rtoqlar, yana bitta 2015-yilda ishlab chiqarilgan, oxirgi yillarda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili oq rangda. Motor holatlarini ko'rsataman. Ko'rishingizlar mumkin. Mashina gibrid motor. Mashina benzinda ekan. Balonlari yaxshi. Unda ham, bunda ham bakvoyda nimalari bor ekan ko'rdinglar? Avratlik nimalari? Salon qismi. Hamma yog'i o'zi radnoy ekan. O'rtoqlar, buni yurgani 47000 yurgan ekan. O'rtoqlar, men yangi Nexia 2 kerak deganlar uchun arqalarni ko'rsataman. Zapaska balonlari ham bor. Kalpaklari ham bor. Mashina ko'rinishi. Aka, buni narx qancha deyapsiz? 8.5 ming. 8.5 ming, ha? Naqdmi yo variant bo'lsa ham bor. Naqdmi? Kelishtirib qilib berasiz-a buni narxini xudo xolasa? Kelishtirib beramiz. Kraskasi toza dedi. Toza, ha, kraskasi. Tekshirtirib olaveradi, bemalol. Tekshirtirib olaveradi, ha, bemalol. Telefon nomeri aytib olay ekan. 93-lik 619 2772 raqamiga aloqa chiqarsa o'rtoqlar. O'rtoqlar, yana bitta Nexia 2 avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq. Ko'rishingizlar mumkin. 1.6 donusmi? Motor 1.6 donus. 3-chi pakalini gazlari bor. Gaz baloni nechtali ekan? 100-talik. 100-talik gaz baloni bor. Balon holatlari yaxshi, yangi ekan o'rtoqlar. Shishunkalari yo'q. Salon holatlari. Oyna tushirib chiqarishlari ro'shnay o'rtoqlar. Audio tizimlari bor. Arqadan ko'rinishi mashinani. Zapaskalari bor ekan, 100-talik gaz balon. Kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi toza. Kraskasi toza, ha? Yurgan qancha deysiz pravigini? 176000. 176000 pravig yo'l bosgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 6.5. 6.5 ming, ha? Kami bor. Kami bor. Mo'ljal qancha? 6000 mi? 6300 bo'lsa beraman. 6300 bo'lsa berib olasiz, taqilgan, naqdga. Variant yo'llari yo'q. Naqdga. Faqat naqdga. Telefon nomeri aytib olay ekan. 99 742 16 16. 742 16 16 raqamiga aloqa qilib ko'rasizlar o'rtoqlar, agar kimgadir qiziq bo'lsa. Kraskalar top-toza. O'rtoqlar, Nexia 1 so'raganlar uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Motori 1.6 donusmi bu? 1.5. 1.5 donsa. O'rtoqlar, ko'rishingizlar mumkin.
Bu zavutski şunaqami yo qo'yilgan zavutski ha? Motor ochilmagan 145 ming yurgan ekan pravigam. Mashina benzindami? Mashina benzindan. Balon holatlar o'rtacha. Salonni ham ko'rsam, necha bir yaxshisidan kerak deganlar uchun. Video registratorlari bor. Orqa salon holatlari. Qolib qo'ygan ekan, chexolni qo'yib olasizlar o'rtoqlar. Buna kraskasi qanday ekan, aka? Kraskasi toza? 100% toza ekan kraskasi o'rtoqlar, ma'lumotlarni ko'rsataman. Shu yerda telefon nomerlari ham bor, 99011-71-17 raqami. Aka, bu narx qancha? Narxi qancha so'rayapsiz? 8.5. 8.5 ming so'rayapsiz-a? Variant ham yo'li bormi yo'qmi? 3000 bersa, mana ham bor. 3000 bersa, variantga ham chiqadi-a? O'rtoqlar 3000 bilan variantga ham chiqarib beramiz deyshtda. Agar toza kraskasi, toza Nexia bir so'raganlar uchun mana bitta variant. Bu yerda ko'rsatgan nomerimga aloqaga chiqib ko'rasizlar.